Assalomu alaykum Chorog House kanalini hurmatli obunachilari. Bugungi sanamizda 31 yanvar haftani seshanba kuni 2023 yil, Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatda joylashgan Ermurod ukamizlarni fermasidan rossiyski sigirlarni sotilgan variantini ko'rsatib beramiz. Bu yangi partiya keldi. Oldingi partiyadan nechta oldilar? 3 ta. Oldingi partiyadan 3 ta oldilar, bu partiyadan yana 3 ta oldilar. 6 dona oldilar. Ali Xo'jagan Ko'kko'z degan nom olgan parkatlik Ali Xo'ji dodamga ketdi, xudo xolasa. Bu sigirimiz tuqqan. Yo'lda yonidagi sheriklari bolani bosib qo'yib, qarishi nobud bo'lib qolganligi sababli bolani bosib olgan. Biz ham buzoni qo'shib berdik. Bu buzo chistiy rossiyskiy sigirni bolasi. Erkak buqachani berdik. Dodani hurmatlari bor, o'zlari kelmasalar ham inshaalloh hammaning xonadonida shundoq sigirlar to'lib tursin. Mana birinchi qorini kanalimizga mehmon bo'lsanglar, podpisasi tugmachasini bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasa, hurmatli obunachilar. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin. Siz suskalari ham zo'r ekan, suskalarni ko'ring, suskalar. Mashalloh. Mana jonob, birinchi qoringa. Mana buqacha. Buqachani o'zi ham buqamiz ham buqa. Ichki ichlaridan o'tgan. Jonli, qara, chiroyliligi. Aha. Mana hurmatli obunachilar, o'zini holati bu ham birinchi qoringa, birinchi qoringa yetib oz. Bitta mana bundan shu yerda aylantirib o'yin, birinchi qoringa yetib oz. Mana hurmatli obunachilar, molga o'zinglar baho beringlar, ko'rib parkatga sotildi. Ortilish jarayonlarini ko'rsatib beramiz. Kutat bo'l. Hurmatli obunachilar. 3-chi molimiz. Nech pulga baraka bo'ldi? Uchalasi bir joyga. 85 millionga baraka bo'ldi. Parketga. Faqat orqalari ham to'rburchakka. Artur sekin. Hurmatli obunachilar, havas qilganlar xonadonni mana shunday go'zal sigirlar har doim to'lib tursa. Bitta ona bola, o'rtadagi bola qo'shilgan, ikki chetdagi tubog'as birinchi qoringa. 85 million baraka. Ikkitasi xudo xohlasa davomi shu videoni. Shuni ham olishdi bular. 30-tagi 40 litr sut beradigan. Men 30 tali bo'lasiz, men 40 tali bo'lasiz. Sigiri bolalari, g'unasi ikkalasi ham. Xudo xohlasa ana bu kungi. Video chiqargandik-ku. 8.5 kam bo'ldi. Mana hurmatli obunachilar, hammaning xonadonida to'lib tursin niyat qilganlar, bittadan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qolish esingizdan chiqmasa o'rtoqlar.